Assalomu alaykum. Xadimay eski yilni kuzatib, yangi yilni qarshi olamiz. Aynan mana shu bayram arafasida pirotexnik vositalarga talab ortadi. Eng achinarlisi, yangi yil arafasida pirotexnik vositalardan foydalanish oqibatida bu eng so'nggi statistika 120dan ortiq odam jarohat olgan bo'lib, ularning 80%dan ko'prog'ini voyaga yetmagan bolalar tashkil etar ekan. Pirotexnika vositasidan foydalanish tartibi va madaniyatini bilamizmi? Chunki bunda ham o'ziga yarasha madaniyat bo'lishi kerak. Va pirotexnika vositalaridan foydalanishni cheklash muammoga yechim bo'la oladimi? Aylaganingizdek, O'zbekiston telekanalining jonli efirida munozara maydoni sel loyihasida biz bugun aynan mana shu haqda gaplashamiz. Studiyamizda 71 214 16 98 telefon raqami ishlab turibdi. Faqat jonli efir mobaynida mavzuga daxldor bo'lgan savollaringizni kutib qolamiz. Barchangiz xush kelibsiz. Pirotexnika vositalarining turi ko'p. Aynan qaynaqa turlari haqida nazarimda ko'rsatuvni asos boshida shu haqida to'xtalib o'tsak va eng ko'p talab qaysi biriga? Mana shu pirotexnika vositalaridan qaysi biriga talab kuchli? Kim boshlaydi? Marhamat. Endi albatta bu bo'yicha assalomu alaykum avvalambor. Mana shunaqa dolzarb masalani ko'tarib chiqqaningizdan avvalo biz ham mamnunmiz. Pirotexnika vositalarini o'zi klass, ya'ni normativ hujjatda ham shunaqa termin ishlatiladi. Klass 1-dan 5gacha bo'lgan klasslari mavjud. Ya'ni oddiylikdan murakkablikka qarab yoki xavflilik darajasini oddiyligidan darajasiga qarab bu klasslarga toifalanadi va endi bugun ko'rsatuvga mavzu bo'layotgan biz nazarda tutayotgan pirotexnika vositalari, ya'ni uy sharoit jismoniy shaxslar tomonidan maishiy maqsadlarda foydalaniladigan pirotexnika vositalari, bu demak mana shu klasslar toifasida asosan ikkinchi klassga mansub pirotexnika vositalari hisoblanadi. Ya'ni petardalar, mana xalqimiz tilida aytadigan bo'lsak, paqildoqlar, salyutlar, bular hammasi o'sha ikkinchi klassga mansub hisoblanadi. Birinchi klass bizning bozorlarda eng ko'p uchraydigani ham mana shu ikkinchi klass, shu ikkinchi klassga mansub. 3-chi, 4-chi, 5-chi bu endi ommaviy tadbirlarda, konsert dasturlarida foydalaniladigan o'sha mushakbozlar, o'shalar nazarda tutiladi. Birinchi klass bu qaysi? Bu oddiy, ya'ni xona sharoitida foydalaniladigan xlapushka deymiz yoki bengal shamchalari deymiz, jizildoq bo'ladi. O'shanaqalar ular odatda bezion hisoblanadi yoki mana tug'ilgan kunlarda tortlarni ustiga qo'yib, mana xalqimizga tushunarli bo'lishini aytayapman. Bular o'sha birinchi klassga mansub hisoblanadi. Eng xavfliligi va bugun eng ko'p muammolarga sabab bo'layotgani, nafaqat bu bizning mamlakatimiz, o'zi butun dunyoda, butun dunyo bo'ylab har yil yangilar arafasida afsuski pirotexnika vositalari mana shu bayramni qo'shtirnoq ichidagi bezagiga aylanib qolgan. O'zi odatda butun dunyoda buni ko'lami juda ham ortadi. Minglab yong'inlar bo'ladi, minglab o'sha kuyish jarohatlari bo'ladi va afsuski vafot etayotganlar ham yo'q emas, bor. Dunyo bo'yicha har kungi holatlarni, tahlillarni kuzatib borayotgan bo'lsak, endi ikkinchi klassga qaytadigan bo'lsak, bitta jihat alohida aytish kerak. Aslida pirotexnik 1-dekabrga qadar pirotexnika vositalarining qonuniy muomalasi va noqonuniy muomalasi bo'lgan. Ikkinchi klass haqida so'z yuritayapman. Qonuniy muomalasi qanaqa? Ya'ni maxsus litsenziyaga ega bo'lgan yuridik shaxslar tomonidan maxsus do'konlarda mana shu ikkinchi klassga mansub bo'lgan pirotexnika vositalarini ham sotuv amalga oshirilgan. Ochig'ini aytish kerak, bularni do'konlari bor edi butun respublika bo'ylab va hattoki ijtimoiy tarmoqlarda ularni ham o'zlarini sahifa va kanallari bor. Ba'zi kanallarida hatto 7000gacha obunachilari bor edi. Ular o'zlarini mahsulotlarini har kuni reklama targ'ibot qilishardi. Bugun do'konimizga mana bunaqa yangi mol keldi degan ma'noda. Yana bir karra aytaman, qonuniy faoliyat edi bu shu paytga qadar. Endi tasavvur qiling, biz bu yoqda pirotexnika vositalarini zarari haqida gapirib keldik, uni oqibatlari haqida ogohlantirib keldik, lekin parallel ravishda ular ham tadbirkor, ularni ham huquqlari poymol bo'lmasligi kerak, ular ham parallel ravishda o'zini mahsulotini qaysidir ma'noda piar qilib keldi. Mana 1-dekabrda boshlab mana shu nomutanosiblik barham berildi, hukumatimiz tomonidan alohida qaror qabul qilindi va endilikda ikkinchi klassga mansub bo'lgan mana shu pirotexnika vositalarini ham jismoniy shaxslar bo'lsin, xoh yuridik shaxslar bo'lsin, muomalasi butunlay taqiqlandi. Hozir Husan aka, siz 5-ta klass haqida gapirdingiz, shundan ikkinchi klassi demak bizning bozorlarda eng ommalashgani hisoblanar ekan. Bularni orasida siz aytyapsizki, birinchi klassdagisi bezarar deyapsizda. O'sha bengal chiroqlari, tug'ilgan kunda yoqiladigan o'sha sham sifati ularga ruxsat etiladi. Ya'ni mana shu litsenziyaga ega bo'lgan yuridik shaxslar tomonidan ularni bemalol xarid qilish mumkin. O'sha xarid qilish jarayonida tushuntirish ishlari beriladi. Demak, tadbirkorlar bu turdagisini olib kirishiga ruxsat bor. Aynan faqat
litsenziyaga ega bo'lgan yuridik shaxslar haqida gap ketyapti. O'sha yuridik shaxslar faqat 2-chi klassni olib kirgan bo'lsa, endi 2-chi klass taqiq qo'yildi. To'xtatildi, butunlay to'xtatildi. 3-chi, 4-chi, 5-chi klasslarga nima kiradi? Bu endi bo'yicha mana mutaxassislarimiz bo'lsa batafsil javob berishlari ma'qul, bu bojxona bo'yicha endi men to'g'risini aytaman. O'zim doiramda bo'lmagani uchun bu bo'yicha mutaxassislar javob berganlari ma'qul. Bu endi ommaviy sport tadbirlarida, katta tantanalarda mushakbozlik, bular o'zi azaldan ham bularga ilgaridan ham bularni demak anaqa sotuvi mavjud bo'lmagan, ya'ni bular faqat litsenziyaga ega yuridik shaxslar tomonidan maxsus uni kuchaytirilgan talablari bor. Odiljon aka, siz javob berasizmi? Endi assalomu alaykum avvalambor. Ushbu vositalar bo'yicha endi biz bojxona qo'mitasi bilan birgalikda chegarada faoliyat olib borishimizni inobatga oladigan bo'lsak, hozirgi bojxona xodimi aytgan masalada demak biz ham birgalikda bu hujjatlardan ishlab chiqib faoliyat yuritamiz. Shu 2-chi klass taalluqli bo'lgan o'sha portlovchi yillik baqilloqlarimiz pirotexnika vositalar hozirgi paytda muomalaga kiritilishi shu 1 dekabrdan taqiqlandi. Yo, buni tushundik. Mana bu 3-chi, 4-chi, 5-chi turlari bizda bozorlarimizda uchramaydi. Ular haqida gapirish shart emas. Lekin mana bu katta-katta davlat tadbirlaridagilarni, ularni kim olib kiradi va ularga taqiq yo'qmi? Albatta, bularga taqiq yo'q. Bu davlat o'sha davlat dasturlari asosida, Vazirlar Mahkamasining maxsus qarorlari asosida butunlay o'sha nazorat ostida tijoriy maqsadlarida bo'lmagan holda bular ishlatiladi. Bu azaldan bo'lib kelgan. Bu o'sha mana eng katta bayramlarimizdan mustaqillik kunlarida otiladigan mushaklar barchasi bu klassga kiradi. Ya'ni bular tijoriy maqsadda emas. Lekin buni tijoriylashtirib, o'sha 2-chi toifaga kiruvchi nima deydi, paqildoqlarimizni to'xtatilgan va ayni muddao bo'ldi deb ayta olamiz. O'zi men eskidan oldindan shunga ya'ni qarshi edimku, buni biznes sifatida ko'rilmasligi. Chunki biz buni tarixini o'qib ko'rganimizda Amerika Qo'shma Shtatlarida ham yoki Yevropa davlatlarida ham juda katta bu munozaralarga, bahslarga sabab bo'ladigan mavzu. Shuning uchun buni ko'pchilik ovozdan buni to'xtatilishini tarafdori bo'lishadi. Ya'ni butun dunyoda nimaga deyiladigan bo'lsa, mana o'zimni agar hayotimdan olib aytiladigan bo'lsa, mana o'zimni sinfdoshim ayol kishi shu homilador paytida shu yosh bolalar oldida shuni paqillatgan, vafot etgan. Homilasi ham nobud bo'lgan, o'zi ham. Bu bittasi. Yana ikkinchi holati o'zimizni o'sha mahallamizda bizdan 2-3 yosh katta yigit, endi bu 10 yillar oldingi holat. Shu paqillatadigan paytda shu narsa og'ziga kirib paqillagan. Butun jag'i yo'q, shu juda murakkab operatsiyalarni boshidan kechirgan taqdirda hayotini saqlab qolishdi. Lekin u odam butun hayoti ostin-ustun bo'lib ketdi. Bu mana har yili mana shu yangi yil arafasida shu mavzu ko'tariladi. Ko'tarilganda ham barcha ommaviy axborot vositalarida bir varakaga ko'tariladi. Chunki ketma-ket bir kunda 5 talab, 10 talab holatlarni o'qiymiz, ko'ramiz, eshitamiz. Mana bir savol qiynaydi. Mana shu paytgacha litsenziyasi bo'lgan, mana endi 1 dekabrdan boshlab to'xtatildi dedik, lekin baribir mana Shahnoza opani borliklardan foydalanib so'ramoqchimanki, Shahnoza opa, biz bilamiz Ichki ishlar vazirligi mana shu pirotexnik vositalarni sotuvchi tadbirkorlarga litsenziya beradi, to'g'rimi? Lekin mana hozir nimadirlar to'xtagani bilan 1 klassga kiradiganlari, masalan, sotuvi bor deyilyapti. Litsenziya berish tartibi o'zi qanday bo'ladi? Shuni aytganingizdan keyin keyingi savolga o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. To'g'ri aytdingiz, shu pirotexnika vositalarini realizatsiyasiga faqat yuridik shaxslarga litsenziya beriladi. Uni litsenziya berishdan oldin o'zini tartibi bor. Shu do'konlarni texnik mustahkamligi tekshiriladi avvalambor, joylashgan joyi, pirotexnika mahsulotlarini saqlash uchun alohida xonasi bo'lishi kerak, ombori bo'lishi kerak. Favqulodda vaziyatlar vazirligidan bitta ma'lumotnomami? Da, xulosa kerak, xulosa olinadi. Komissiya tuziladi, o'sha komissiya borib tekshiradi, keyin faqat litsenziya olardi. Hozir mana shu 1 dekabr
kuni hukumatning 724 sonli qarori chiqdi. Aynan mana shu pirotexnika mahsulotlarini respublika hududi respublikada davlat nazoratini kuchaytirish bo'yicha. Unga ko'ra endi ikkinchi xavflilikni ikkinchi klassiga mansub pirotexnika vositalarini ham umuman taqiqlab qo'yildi. Avval litsenziyasi bor yuridik shaxslarimiz olib kirgan, to'g'ri, ruxsati bo'lgani uchun olib kirgan. Hozir mana tadbirlar bo'lyapti, mana shu pirotexnika muomalasi bo'yicha hamma do'konlarda omborlarini muhrlab kelindi. Hozir ular umuman sota olmaydi. Mana endi 1-dekabrdan buyog'i agar ruxsat to'xtatilgan bo'lsa, o'sha do'konlarida, omborlarida nechidir millionli mollari bor tadbirkorlar nima qiladi endi uni? Endi yo'q qilinadimi bu mollar? Endi hozir masalan men zarar ko'ryapman, ruxsat bor paytida olib kirganman, tadbirkor sifatida menga daxl qilinyapti deb da'vo qilishga haqqi yo'qmi? Yo'q, da'vo qilishga haqqi bor. Hozir aytib o'tganda omborxonalar muhrlangan, hozir ular sota olmaydi. To'g'ri, katta mablag' bunga sarf qilingan, bu qo'shimcha ravishda o'sha narsa tadbirkorlarga ziyon qilmaydigan shaklda masala yechimini izlayapmiz hozir. Yana mana bu sizga savol berishimdan oldin boshqa narsa qiziqtirayotgandiki, mana Muxtor aka sizni biz iqtisodchi sifatida taklif etganmiz. O'sha buni oqibatida o'sha hozir siz aytgandek baxtsiz hodisalarni ham ko'rsatyapmiz. Taqiqlangan deyapmiz, lekin baribir kirib kelyapti bozorlarimizga. Bojxonamiz mustahkam, chegaralarimiz mustahkam, lekin kirib kelyapti, bozorda paydo bo'lyapti-da. Va shu paytgacha har yili statistika berilyapti. Masalan, qancha tadbirkorga nisbatan ma'muriy javobgarlik, qanchasiga nisbatan jinoiy javobgarlikka tortilganligini ham eshityapmiz. Shunga qaramay tadbirkor yana shu taqiqlangan molni olib kiryapti. Bu shunchalik serdaromad biznesmi? Hozir boya ko'rsatuvga tayyorgarchilik davrida men mana shu ish bilan shug'ullangan, aynan. Va hozirda 2-3 yildan beri bu ishni qilmayotgan tadbirkor bilan to'g'ridan to'g'ri suhbatlashdim. Ya'ni qanaqa qilib buni yo'l yo'rig'i qanaqa qatdan olib kelinadi bu daromadi qancha desam shu asosan Qirg'izistondan kirib kelardi. Borib o'sha yerdan o'zimiz to'g'ridan to'g'ri aylanma yo'llar bilan olib kelganmiz o'sha paytda. Daromadi qancha desam $1000 pul tikiladigan bo'lsa, shunga eng kamida 5 barobar qoladi. 5 barobar bilan 10 barobargacha. Ya'ni $1000 tikilsa, 5000, $10000 bo'lib qaytib keladi. Shu jozibadorligi bor. Ya'ni shu jozibadorligi deb insonlar o'zini nima deydi, vijdoni oldida ko'p ham hisobot bera olmay qolishadi. Oddiy tilda aytganda nafsini tiya olmay qolishadi. Shuncha odamni halok bo'layotgani, jarohat olayotgani bu ularni qiziqtirmaydi. Albatta, shu yo'nalishda biz aynan mana shu yo'nalishda ishlayotgan tadbirkorlarimizga ham shu o'rinda murojaat qilardikki, bu narsani to'xtatish payti keldi. Avvalambor xalqimiz. Shunaqa yaxshi daromad qilar ekan, nega bu biznesdan voz kechibdi o'sha gaplashgan odamingiz? Bu odam to'g'ri savol aytdingiz, men o'ziga ham aytdim. Aytdiki, men bu pullarda baraka ko'rmadim. Ya'ni pul topaman. Bu pullar men uchun hech buyurgani yo'q. Ya'ni men o'zim uchun bu pullarni harom deb hisobladim. Shuning uchun men bu pullardan voz kechdim. 2 yil bo'ldi mana umuman yig'ishtirib yuborganimga. Nimaga katta pul topaman deydi. Lekin uni barakasi yo'q. 2 barobar qachki qarab ketayotganini bilmayman. Mahalla ko'yda ko'p odamlarning orasida obro'yim to'kildi. Ya'ni bu o'sha yigitning gapi paqildoqchi degan nom oldim. Yana odamlarni qarg'ishini o'sha qattadir shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, xuddiki butun xalq meni qarg'ayotgandek bo'lib tuyulardi menga. Degan shu gapni gapirdim, aytdim, yana qilish niyatingiz bormi? Unisi yo'q, bu hech bunaqa narsaga tavba qilganmiz deb endi. Endi bitta tadbirkor agar shuni o'ylab yo'ldan qaytgan bo'lsa, bu yaxshi, lekin davom ettirayotgan tadbirkorlarimiz hali ham ortga chekinmaydiganlari bor-da, to'g'rimi? Buni keyin bizda aylanma yo'l deyaptilar-da, mana hozir Oljon aka, bizda o'zi aylanma yo'l degan termin mavjudmi? Bormi o'zi shunaqa yo'limiz? Yo'q, unaqa termin
dilik chegaramiz bitti. Uni aylanib o'tsiz O'zbekiston kirmaydi. Shu qanday atasak to'g'ri bo'ladi shu? Endi kontrabanda yo'li bilan misol uchun desa bo'ladi. Lekin aylanma yo'llar degan tushuncha chegaraga ishlatish. Lekin xalq orasida bilasiz, aylanma yo'ldan o'tdi deydi-da. Ha, xalqona endi tushunarli tarzda bo'lganligi uchun ko'pchilik shu terminologiyani ishlatish. Shunda belgilanmagan yo'l deyishimiz kerakmi aslida? Bojxona nazorati. Belgilanmagan joydan o'tish. Belgilanmagan joydan, mana, belgilanmagan joy deganda nimani tushunishimiz kerak va u yerdan qanday qilib olib o'tilyapti? Endi belgilenmegen joy belgilengen joy degan terminologiyamizni ko'p birinchi bilsak bu o'sha O'zbekiston Respublikasi kirish chiqish bojxona punkt postlarimiz chegara nazorati o'tkazish punktlari davlat chegarasi orqali o'tkazish punktlarimiz bu belgilengen joy. Qolgan hududlar demak belgilenmegen joy. Aynan o'sha yerdan olib kirish mumkinmi haqiqatda ham? Yo, itti olib kirish hozirgi paytda biz o'zimiz davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari hamkorlikda huquq tartibot organlari bilan birgalikda tegishli tadbirlar olib boriladi har doim. Hozirgi yangi yil arafasida bo'layotgan tadbirlarimiz aynan bitta yo'nalishi shu pirotexnik vositalarga qarshi kurashish borasida. Bu borada ko'plab birgalikda hamkorlikda ishlar amalga oshiriladi. Shu o'tkazishga harakat qilgan deylik chegara buzuvchilarini chegara naryadlari o'sha joyda qo'lga olib, ularga huquq tartibot organlariga belgilangan tartibda topshirib, ularga qonun doirasida tegishli choralar ko'riladi. Husan aka, u holda qanday qilib kirib kelyapti shu vositalar? Bilasizmi, bitta jihatga alohida e'tibor qaratish kerak. Masalan, shu kecha kunduzda aniq, masalan, shaxsan o'zim borib, shu chegara boshqona postlardagi vaziyatni ko'rib ko'rgan inson sifatida aytamanki, aynan chegara boshqona postini o'zi orqali pirotexnika vositalarini olib o'tish umuman imkonsiz. Ya'ni aytaylik, temir yo'l transportida vagonlarga yashirgan holda olib kirishga uringan holatda skaner qurilmalari mavjud, temir yo'l sostavi to'xtamagan holatda, demak, uni ichidagi o'sha yashirilgan pirotexnika vositalarini bemalol ekranda namoyish qiladi. Hattoki bir 2 yil avval mana Buxoroda yog'ochlar ortilgan vagonni tagiga katta miqdorda yashirib, ahamiyat bering, 31 dekabr tunida olib kirishga urinish oldi olindi. Bu nimanidan dalolat beradi? 31 dekabr tuni ertasiga uje allaqachon buni savdosi bo'ladi. Ya'ni keyingi yil uchun g'amlab qo'yishga bir yil avvaldan ataylab 31 dekabr tunida olib kiryaptiki, o'sha kuni babi o'zicha nazorat tushayadi degan fikrga borgan bo'lishi mumkin. O'zi umuman hozir savolingizga to'xtalaman. Mana har yili aytishadiki, faqat dekabr oyida, noyabr, dekabrda shu pirotexnika vositalariga qarshi kurash keskin kuchayadi degan fikr bildiriladi. Aslida kurash yil davomida olib boriladi. Chunki o'sha qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarimiz ham o'sha qish g'amini yozdagi naqlini o'zini foydasiga hal qilib, hattoki mana bizda tendensiyalar kuzatiladi. Avgust oyidan, sentyabr, oktyabr oyidan boshlab pirotexnika vositalarini olib kirishga urinishlar boshlanadi, ya'ni yangi yilga g'amlab qo'yishga harakatlar boshlanadi. Endi mana temir yo'l haqida gapirdik yoki yuk avtotransport vositalarida ham skaner qurilmalari bor. Va avto yengil avtotransport va hattoki fuqarolarni o'tishda ham bu diskaner qurilmalari bor. Mana yaqinda shunchalik kulgisi keladiki, nahotki shu chegara bojxona postida o'tirgan xodimlarni, huquq muhofaza qiluvchi idoralarni qaysir ma'noda ahmoq qilaman degan bir fikr kulgilikda shapkasini ichiga yashirib yoki bo'lmasa mana beliga kamarini ichiga yashirib olib kirishga bo'lgan urinishlar ko'zga tashlandi. Albatta, ochig'ini aytish kerak, kasalni yashirsang, bab istmas oshkor qiladi, biz kurashyapmiz, kurashyapmiz deganimiz bilan haq gap gapiryapsiz, baribir ichkarida ko'zga tashlanyapti. Bu narsa bizga halol berayotgan omillar nimada? O'zi butun dunyoda foydalanilayotgan pirotexnika vositalarini 90% Xitoyda tayyorlanadi. Boz ustiga hozirgi nimani aytdilar, qo'shnimiz Qirg'izistonda ham kontrafakt tarzda pirotexnika vositalarini ishlab chiqarish ko'lami kengaygan. Va endi tabiiyki tasavvur qiling, o'sha chegaralarimiz murakkab joylashuvi Farg'ona vodiysiga to'g'ri keladi va shu mana shu hududlarda olib o'tishga urinishlar ko'zga tashlanyapti. Mana umumiy statistikaga qaraylikda, bojxona organlari tomonidan mana shu yil davomida 5 milliondan ortiq pirotexnika donadan ortiq pirotexnika vositalari to'xtatib qolingan bo'lsa, shuni demak 30%dan oshig'i, aytaylik 1 million 616 000 dona, 1 million 616 000 donasi aynan Farg'ona viloyatida ushlab qolingan. Shu uchun tan olamiz, chegaralarni o'sha murakkab joylashuv orqali sababli ham olib kirishga o'sha bojxona nazorati. Demak, tadbirkorlar biladi o'sha yerda murakkab chegara borligini. Albatta, endi ular tug'ilib o'zi yashayotgan hudud qayerda qanday vaziyat bilishadi. Shu ochig'ini aytish kerak, o'sha chegaradosh mana tezkor tadbirlar bo'lyapti, chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilar bilan aksariyati chegaradosh hududlarda qo'lga tushyapti. Chegaradosh hududda olib o'tishga urinayotgan paytda
sifatida fosh qilinyapti. Va bitta jihatga ochig'ini aytish kerak, mendagi misollar mana qarangda, Quvasoy shahrida chegaradosh hudud bitta holat, bir nechta holat aytmayapman, bitta tadbirkor, soxta tadbirkor 336 million so'mlik pirotexnika vositalarini olib kirayotganda to'xtatib qolindi, salkam 30 ming AQSh dollari. Shuncha mablag'i shunga tikkanda endi Yana shu shaharda 227 million so'mlik holat bo'lyapti. 213 ming donadan ortiq pirotexnika vositalari ashyoviy dalil tariqasida olindi. Farg'ona viloyatida Milliy gvardiya Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari bilan hamkorlikda Bog'dod tumanida o'tkazilgan holatda 139 million so'mlik, yana shu hududda 245 million so'mlik bitta holatda mana qarangki, o'sha ishbilarmonlar deymizmi, endi o'zida abarot deymizmi, iqtisodchilar o'zini abarotiga shuncha pulni g'amlabsan, mana 30 ming, 40 ming dollarlab pulni g'amlabdi-yu, lekin shu yo'lga tikkaniga odam achinib ketadi-da. Mana aytyaptilar-ku, birga 5 foyda qilar ekan. Albatta, bu yerda o'sha nafs masalasi bor, lekin agar biz shu paytgacha biz pirotexnikaning oqibati haqida ko'proq aholini ogohlantirib keldik-da, muammo nimada? Biz uying yonadi yoki kuyasan degan ma'noda targ'ibot bo'ldi-da, aslida bu yog'iga endi targ'ibot ko'proq o'sha ishbilarmon qatlami o'rtasida olib borish kerak. Marhamat, o'sha shuncha mablag' yig'ibsan, shuncha sarmoya yig'ibsan, shuni tadbirkorlikni halol yo'liga sarfla, xayrli yo'liga sarfla degan ma'noda targ'iboti ko'proq kuchaytirish kerakligi mana shu yerda ko'rinadi-da. Mana ahamiyat bering, umumiy hisobda birgina bojxonani o'zi bojxona organlari tomonidan 5 million donadan ortiq pirotexnika vositalari to'xtatib qolindi mana 21 dekabr sanasida va buni summasiga qarang-da 4 milliard 221 million so'mlik pirotexnika vositalari yo'q. Ushlandi. Bu nima degani? Bu albatta so'zsiz yo'q qilinadi. Pirotexnika vositalari so'zsiz yo'q qilinadi. 4 milliard 221 million so'm mablag'ni endi AQSh dollariga, valyutaga o'giring, chunki uni ular valyutaga sotib olib, olib kiradi. Demak, 400 ming 500 ming AQSh dollari miqdordagi mablag' nima bo'lyapti? Shunchaki havoga sovurilib ketyapti. Endi o'ylang, bu mablag'ga qanaqadir bir xizmat ko'rsatish obyektini qurish mumkin edi. Juda bo'lmasa, mana bitta holatda uzr masal chegara limit chegaradan chiqqan bo'lsa mana bitta holat yaqinda aniqlangan holatda pirotexnika vositalari muammosini kengayishiga xizmat qilayotgan yana bitta omil bordi bu assortiment kengayapti. Ilgari faqat biz bitta paqildoni bilardik, bir ikki xil salyutni bilardik, 9 talik deydi, 12 talik deydi. Hozir uni assortimenti kengaydi. Shunaqa salyutlar bor ekan, mana qo'lga tushganda shuni borib ko'rib tasvirga oldik. Bir donasi 400-500 AQSh dollari turadi. Bu hali birinchi qo'ldagi narx, ya'ni bu masalan eng chekka hududga borgunicha transport yoki shahar markaziga kelguncha transport xarajatlari, keyingi sotib aytgan boyagi korobkaga daxli yo'q buni. Bitta o'sha, bitta holat, bitta korobka, bitta korobkani o'zi 500 dollar, 5 million so'm. Ichida u bittalik bir otganda ketma-ket otadi. 10-12 daqiqa uni o'sha qo'shtirnoq ichidagi zavqi tugaydi. 10-12 daqiqalik o'sha zavqlanish uchun 500 AQSh dollari ketadi. Shuncha mablag' ketadi. Endi o'ylab ko'ring. Buni xo'p foydalandi, otdi, shuni zavqini bir kun eslaydi, ikki kun eslaydi, shu bilan unutiladi. Biz shu uchun ham targ'ibot qilishimiz kerakki, ey inson, mana shuncha mablag'i shunga sarflaguncha o'sha 5 million so'mni 500 ming so'mdan bir taqsimlab bir chiroyli bozor o'char qilsangiz 10 ta xonadonni ko'nglini olish mumkin yangi yil arafasida o'ylaymanda. Uni zavqi umrbod davom etadi. Uni zavqi o'sha siz yaxshilik qilgan inson har ko'rganda sizni eslaydi. Shu uchun ham aytmoqchimanki, har doim biz pirotexnikani oqibati zararli oqibati haqida gapirdik, balki endi o'sha targ'iboti ham ta'sirchan, qaysidir ma'noda kreativ usullardan foydalanishi vaqti kelyapti deb o'ylayman. Menimcha targ'iboti ham to'xtatilgan emas, adashmasam targ'iboti doimiy ravishda bo'ladi. Mana ayniqsa favqulodda vaziyat vazirligidan akamiz ishtirok etyaptilar. Jaloliddin aka o'zi nima deydi? Bunday olib qaraganda o'sha baqildoq deymiz xalq tilida, eng ko'p xaridori kichkina bolalarda va o'sha foydalanish madaniyatini bilmaymiz to'g'risini aytganda, yoki bizni bolalar o'sha narsani biladi, u noqonuniy sotilayotganligini biladi va o'sha ko'chada bir formali odamni ko'rsa undan qo'rqqani uchun ham duch kelgan joyga tashlaydi yoki ataylab qiladi shu narsanida. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, maktablarda asosan targ'ibot ishlari ko'p bo'lishini eshitganmiz, ko'rganmiz. Ehtimol tashkilotlarga ham o'tish kerakdir haqiqatda mana shunaqangi targ'ibotlar. Baribir kimningdir mana shu biznes bilan shug'ullanayotgan bo'lishi ham mumkin-ku. To'g'ri aytdingiz, Nilufar opa, biz favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan shu kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish davrida, undan oldingi profilaktik tadbirlarda, keyin ham yangi yil bayramiga tayyorgarlik ko'rish davrida aholi turar joylarida, iqtisodiyot obyektlarida, ijtimoiy soha obyektlarida profilaktik tadbirlarni olib boramiz. Shu davrda shu yong'inlar bilan birga
şu pirotexnik buyumlardan faydalanış ham og'ir oqibatlarga olib kelish to'g'risida tushuntirishlarni olib boramiz. Bizda video lavhalar bor. Uni pirotexnik vositasidan kuyganlarni, tan jarohat olgan yosh bolalarni yoki uy yonib ketganlarni kadrlarni ko'rsatamiz. Kimdan tashqari reydlar davomida shu pirotexnik buyumlarni noqonuniy muomalasi bilan shug'ullanayotgan shaxs aniqlangan taqdirda tegishli bo'yicha ichki ishlar organlariga xabardor etish tartibi belgilangan. Biz reja topshirishlar chiqib joylarga hududiy favqulodda vaziyatlar vazirligiga ko'rsatma qilib jo'natganmiz. Buni bajarilishi nazoratga olingan. Endi yosh bolalar asosan to'g'ri aytdingiz. Mana shu targ'ibot o'z ishini ko'rsatyaptimi? Targ'ibot reja ish beryaptimi? Natija, endi natijani buni sizlar ishda anaqa, nima, jamoatchilik baho beradi, xalq baho beradi. Endi bu yerda biz belgilangan vazifalarni bajaryapmiz. Masalan, xabardor bo'lgan taqdirda ichki ishlar organlariga ta'sir chorasini ko'rib, uni musodara qilib, sudga chiqarish vazifasi ularga yuklatilgan. Bundan tashqari biz hozir bundan tashqari oqibatlarini ko'rsatsak, qanaqadir ma'lum miqdorda odam o'z tushunadi. Ota-onasi ko'radi ommaviy axborot vositalarida yoki ijtimoiy soha obyektlarida uchrashuv yig'ilish qilsa, kadrlarni ko'rsatsak, ta'sir qiladi. Chunki biz uni targ'ibot qilayotganimizni ko'radi. Ko'ramiz-da shu narsani, shu ta'sirchan bo'lib, ota-onaning o'zi ham bir har xil vaziyatga tushganini ko'ramiz. Kimdan tashqari bizda yosh bolalar chunki pirotexnik mahsulotlarini foydalanishi yo'riqnomalarini o'qishi bilmaydi. Chunki u boshqa tilda, davlat tilida yozilgan bo'ladi. O'tdi, masalan, pirotexnika mahsulotlarini, masalan, maxs do'koni sotilsa, nega tarjimasi berilmaydi? Meni ham shu narsa qiziqtiradi. Hozir unga to'xtalib, boshqa tegishli daxldor xizmatlar etgan ma'qul. Masalan, uni masalan, maxs do'kon sotadigan bo'lsa, do'konning egasi masalan, o'sha pirotexnika mahsulotini sotayotganda belgilangan yoshdagi fuqaroga unga undan foydalanish yo'riqnomasini beradi. Masalan, ko'chadan sotib olgan tadbirkor bola masalan, undan foydalanish yo'riqnomasini bilmaydi, o'qish ham bilmaydi, foydalanish ham tartibiga rioya qilmaydi. Natijada ko'p hollarda bu yong'in emas, bu ko'p hollarda o'sha bolani foydalanish natijasida o'zi tan jarohat, og'ir tan jarohatlar oladi, butun umr majruh bo'lib qoladi. Yana pirotexnikani mana mashu yangi yil atrof arafasida men yana misol keltirmoqchiman. Boshqa davlatlarda masalan, chunki ko'p tahlil qilganimizda, yong'inlarni ko'targanimizda ommaviy halok bo'lish holatlari kuzatilgan. Masalan, Rossiya Federatsiyasining Perm shahrida masalan xabaringiz bor, Xramaya Losha degan tungi klub bor. 2009-yil 4-dekabrda shu yerda pirotexnika mahsulotidan buyumdan shou qilishgan. Natijada tom qismidagi patolog qismidagi shift qismidagi yonuvchi mahsulotga pirotexnika buyumini uchquni tegib, o'sha yerda natijada uchqunidan alanga bo'lgan, keyin uni birlamchi vaqtida o'chira olmaganligi uchun o'sha yerdagi ishchi xizmatchilar tungi klub ham qorong'i joy bo'lgani uchun yongan. Yong'in natijasida qarang, 156 nafar inson halok bo'lgan. Buni 111 nafari joyida halok bo'lgan. Asosiysi tutundan dimiqib bo'lgan. Yana buni bu yerda yana 100 kishi tan jarohat olgan. Mana bu ommaviy halok bo'lish. Bu urush bo'layotgani yo'q. Oddiy narsada. Keyin masalan, bu yerda analiz qilgan, tahlil qiladigan bo'lsak, bitta chiqish eshigi bo'lgan. Hamma yo dekorativ buyumlar bilan jihozlangan. Tez yonuvchi, yonganda ham o'zidan qora tutun chiqaradigan plastik yoki dekorativ bo'yoqlangan jihozdan qilingan. Bo'lmasam yana 2013-yil 28-yanvar kuni Braziliya davlatining Santa Maria shahridagi Kiss nomli ko'ngilochar klubida ham shu pirotexnika shouni o'tkazdi. Yo, mana Jaloliddin aka, hozir aytyapsiz, targ'ibot qilamiz, deyapsiz. Bu qanchalik ish beryapti yoki yo'q, buni endi xalqni o'z biladi deysiz, lekin mana Husan aka bizga bir video lavha jo'natdilar. Hech qaysi ota-ona masalan bolasiga aynan paqildoq sotib olgin deb pul bermaydi. Lekin bolalar baribir o'shani sotib olyapti. Demak, bizda foydalanish madaniyati yetishmaydi. Bir tomondan o'shani instruksiyasi haqiqatda
na rus na o'zbek tilida yo'qligi ham bunga sabab bo'lishi mumkin-ku. Yo'q, Nilufar opa. Endi instruksiyaga ham yoki uni davlat tilida markirovka qilishga ham bizda hech qanaqa ehtiyoj qolmadi. 1-dekabrdan boshlab bu butunlay muomalasi taqiqlandi. Endi bu siz aytayotgan masala o'z-o'zidan tabiiyki kun tartibidan olib tashlandi. İkinci masala bor. Mana o'sha muammoli bo'layotgan vaziyat nimada? Tagi zamiriga qarasangiz, bugun o'sha noqonuniy yo'llar bilan kirib kelayotgan pirotexnika vositalarining barchasi aslında kontrafakt hisoblanadi. Ya'ni ularni mana olib istalgan birini qarang, na uni ishlab chiqarilgan joyi haqida, ishlab chiqargan yuridik shaxs haqida batafsil aniq bir ma'lumotlarning o'zi yo'q. Chunki ular kontrafakt tarzida ko'paytirilyapti. Ayniqsa petardalar deymiz, oddiy paqildoqlarni agar qutisiga ahamiyat bering, hech qanaqa faqat Mickey Mouse yoki bir-ikkita rasmlar qo'yilgan boshqa hech qanaqa ma'lumotning o'zi yo'q. Endi mana bolalar haqida gapiryapsiz. Bilasizmi, mandagi ma'lumotlarga ko'ra mana shu yilgi holatlar, eng yaqin yangi holatlar Qoraqalpog'istonda 2008-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan shaxs, ya'ni maktab o'quvchisi 6000 dona paqildoq bilan qo'lga tushyapti. 2008-yil bola 13 yoshida-da, bunda olsa hali go'dak. Bu 6000 dona paqildoqni u olishdan maqsad mana noqonuniy ravishda sotayotgan vaqtida ushlangan bu bolaki. Ana endi 6000 dona paqildoqni u sotib olish uchun unga kamida 1,5-2 million so'm atrofida mablag' zarur. U bu pulni qayerdan olyapti degan savol tug'iladi. Mana shu yerga kelganda jamoatchilik Husan aka shu joyda kattalar bola shubha ostiga tushmaydi deb boladan foydalanayotgan bo'lishi ham mumkinmi? Bu fikrga qo'shilmayman, chunki mazkur holatlarda ayniqsa Surxondaryoda bo'lgan holatlarni video tasvirlari bilan o'rgandik, kuzatyapmiz. Yo'q, ular aksariyat holatda yolg'iz o'zi shug'ullanyapti. Keyin ota-onasi kelib, biz bilmaganidek, biz xabar topmaganidek deyapdi. Endi uni foydasi yo'q, chunki ota-ona ham javobgarlikka tortildi. Pulni qayerdan oldi? Ana shu savol hammamizni qiziqtirish kerak-da. Mana shu yerga kelganda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar qanchalik birgalikda foydani kimga olib bording? Harakat qilmasin. Nimaga ishlatding? Ha, harakat qilmasin. Qanchalik bu yerda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar birgalikda harakat qilmasin. Eng avvalo oilani o'zida yoki har birimizda ayniqsa kattalarda bir fuqarolik, faol fuqarolik pozitsiyasi bo'lmasa ekan muammoni oldini olish qiyin. Masalan, bugun aytaylik, hozir ham mana shu ko'rsatuv ko'rgandan keyin bironta ota-ona farzandini yoniga olib, ko'p emas, atigi 3 daqiqa vaqt ajratib, shuni zararini bir chiroyli qilib tushuntirsa, bolalar tushunar ekan. Qaysi ma'noda aytayapman? Biz yaqinda bir maktabga bordik. Shu yerda samimi bir suhbat qildik. Hech qanaqa kamera, fotoapparat ana qilmasdan bir suhbat qilyapmiz-da. Keyin shu yerda qiziqtirib, oxirida bizga jo'natgan lavhangizda bor edi, shunday. Yo'q, u yerda yo'q. Oxirida bitta eksperiment qilib ko'rdik. Mana bugungi tadbirda eng faol kim qatnashdi? Hamma o'quvchilar bir ovozdan bitta o'quvchini tanlashdi. Falonchi faol qatnashdi. Sizni faol qatnashganingiz bilan tabriklaymiz. Mana sizga sovg'a dedim-da, o'zimiz bilan olib borgan pirotexnika vositasini qo'liga ushladim. Bola kutmadi. Shokka tushib qoldi. Yo'q, nima qilyapsiz deb darrov qo'lini tortib seskandi. Shu bilan eksperimentni o'zim uchun bildimki, bolaga tushuntirsangiz, darrov shu narsadan o'zini tortadi. Lekin bolalarniki yo'lga solsak bo'ladi. Uning zarar ekanligini tushuntirib turib, yana sovg'a tariqasida berdik. Berishga harakat qilib ko'rdik. Bu ham albatta bolalarda eksperiment. Demoqchi bo'lganim, bolalarni yo'lga solsa bo'ladi. Lekin kattalarchi, mana o'sha 20 ming, 30 ming dollarlab mablag'ini shunga tikayotgan kattalarchi, mayli uni ham qo'yilik. Mayli, ular endi jozibadorligi 5 barobar foyda olmoqchidir. Lekin mana eng yangi yillar arafasida ko'plab yurtdoshlarimiz chetda yurgan bo'lsa, oilasi bag'riga qaytadi, bayramini nishonlashga birga qaytadi. Ularning yonida o'sha shaxsiy foyda bir marta maishiy foydalanish uchun bir dona yo 2 dona salyut chiqadi-da. Nimaga oldingiz desa, endi uyiga bolalarga quvonch, bayramga quvonch ulash uchun deyapti-da. Mana shuda bu yerda ikki tomonlama yoki ikki yuzlama standart ham bordi. O'zimiz ijtimoiy tarmoqda tanqid qilyapmiz, ijtimoiy tarmoqlarda voy huquqni muhofaza qiluvchi idoralar qayerga qarayapti deb tanqid qilyapmizda, ikkinchi qo'limiz bilan o'zimiz shuni izlayapmiz. Muammo shunda, o'zimga ham ochiqini aytaman, qo'ng'iroqlar bo'ladi. Husan aka, kontrafakt ushlab qolingan salyutlardan bir ikkita ilojisi yo'qmi deb ochiqchasiga aytaman, murojaatlar bo'ladi. Shu o'rinda buni ham aytib o'tish kerak. Sizning javobingiz? Albatta, tabiiyki. Tabiiyki yo'q deyman. Bir narsani aytib o'tardim-da, hozir mana Husan aka bir gaplari juda ham ma'qul keldi. Ya'ni bizni Muxtor aka gapingizni bo'lishga majburman. Eslab turing, reklama e'lonlaridan so'ng siz bilan gaplashamiz. Demak, biz yana efirdamiz. O'zbekiston telekanalida munozara maydon teleloyihasini tomosha qilyapsiz. Marhamat Muxtor aka. Hozir mana boyagi suhbatimizda Husan aka aytgan bir noodatiy targ'ibot ishlarini olib borish kerak, bunga ehtiyoj tug'ildi deganda, biz imom domlalarimizga shuni bir iltimos qilgan bo'lardikki, shuni bir diniy yo'l bilan, chunki bu vijdon ishi,
insonning vijdoni bo'lmasa, uni iymoni bo'lmasa, uni tepasiga bunaqa organlardan ya'ni 100 tasini qo'yib qo'ysangiz ham baribir o'sha ish qiladi. Foyda uni ko'ziga yaxshiroq ko'rinadi. Buni o'sha bu ishi yaxshi emasligini. Shular bilmaydi deb o'ylaysizmi? Muxtor aka bilishadi-ku. Yo'q, mana bunaqa narsada qarang. Aniq aytadigan bo'lsa, mana mana shu qilinadigan ishni misol uchun harom deb aytadigan bo'lsa, imom domlalarimiz. Bunga dalillari bor. 3ta dalilini men misol uchun keltirishim mumkin. Birinchisi, bu insonlarga zarar keltirayotgani. Har qanday insonlarga zarar keltiradigan omillar bu dinda harom qilingan. Birinchisi, ikkinchisi ortiqcha vaqt sarflash. Isrof bu ham taqiqlangan. Uchinchisi bu pul, moddiy. Ya'ni ketayotgan insonning cho'nchagidan ketayotgan boy Husayn akam aytgan, buni agar boshqa xayrli joylarga ishlatgan bo'lganida qancha savob ishlash mumkin edi. Savob ishlashga ketmayotgan joy, demak bu gunoh bo'ladi. Mana mana shu narsalarini ham bizga insonga aniq qilib etib isbotlab berishimiz kerak. Yo, bu taqiqlangan, dinda ham shu narsa taqiqlangan degan taraflarini agar etib o'tib ketadigan bo'lsa, imomlarimiz ham ko'p o'zi aytishadi-ku, lekin ko'pda e'tibor berilmaydi. Bu bir tarafi. Yana bir tarafini oladigan bo'lsak, boya mana aytdinglar, buni yosh bolalarni o'zi qiladi deb. Bizga ko'p mana 31 dekabr kunlari bizning oilamizda mutlaqo bu taqiqlangan. Bizlarda hech oxirgi shu 20 yil, 30 yilda men eslamayman bizning oilada bunaqa bo'lganini. Qo'shnilarimiz ham bundan chiqib qarasak, aynan otasi bolasi bilan birga oilaviy chiqib shuni paqillatishayotgan, ertalab tong otargacha paqillatadi. Bu o'zi ibrat bo'lib beryapti otasi. Qo'shtirmoq uchun. Bolalariga mana mendan keyin sallay ham bolalaringa mana shunaqa paqillolarni o'rgatinglar. Bizga o'tib ketganimizdan keyin ham shunaqa paqillatadiganlarni qilinglar degan ma'no kelib chiqadi. Yo, men haqiqatda mana o'sha 31 kuni haqiqatda bir yoqimsiz tovushda paq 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 qilib ketaveradi masalan. Qanaqadir qo'rqinchli bir tovushda bundan nima zavq olish mumkin va bu qanday bayram bayramona kayfiyat berishi mumkin? Hozir ta'limot haqida gapirdilar-da, o'zi paqildoq ta'limot tushunchasi bilan uyg'un Xitoy ta'limotida, bu Xitoyi an'analarda yangi yil kechasi kuni qancha ular paqillatsa, qancha shovqin chiqsa, go'yoki ulardan insi jinslar yomonliklar shunchalik qo'rqib qochib ketadi. Lekin biz bu ularni an'anasi de, bu ulan ananasi. Shu uchun ham aytaman, bugun biz ulan ananasini zo'rlab o'zimizga tiqishtirib, bilmay ko'p narsani olyapmiz. Bizda xoh diniy tarafdan bo'lsin, xoh ma'naviy tarafdan bo'lsin, birinchi birlamchi qadriyat bu nima? Birovni tinchini buzma, birovni xotirjamligini buzma degan qadriyat bilan voyaga yetganmiz. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, agar shu ishga qo'l urayotgan insonlar agar diniy tarafdan ham yoki dunyoviy tarafdan ham yondashganda ham baribir bu xato hisoblanadi, noto'g'ri hisoblanadi. Mana aytdikki, jinoiy javobgarlikka tortiladi, ma'muriy javobgarlikka tortiladi dedik. Qanchadir bu bo'yicha raqamlar ham bordir bizda, to'g'rimi? Tartibi qanaqa bo'ladi va jazo turi qanaqa belgilanadi? Menimcha juda yengil bo'lsa kerakki, bular yana qaytib shu ishga qo'l uryapti. Albatta, Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlariga pirotexnika bilan bog'liq noqonuniy holatlarni aniqlangan taqdirda ularni ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortish vakolati berilgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 185-moddasi prim 1 moddasida ko'rsatib o'tilgan pirotexnika vositalarini qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish, saqlash, tashish, tarqatish va O'zbekistonga olib kirish va olib chiqish huquqbuzarlik ashyolarni musodara qilingan holda bazaviy hisoblash raqami miqdorining 5 baravardan 25 baravargacha miqdorda jarimaga sabab bo'ladi deb aytilgan. Juda kamda. Bu albatta, bu albatta hozir ko'chada yonidan bitta paqildoq chiqadimi, 10 ta paqildoq chiqadimi, uni albatta biz litsenziyasi bor tashkilotlarda baholatamiz, uni narxini chiqarganimizdan keyin unga javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi. Albatta, bu harakatni shaxs ikkinchi marta sodir etadigan bo'lsa, bir yil ichida 2 marta sodir etadigan bo'lsa, bunda jinoiy javobgarlik yuzaga keladi. Bu jinoyat kodeksining 250-chi prim 1 moddasida ko'zda tutilgan. Bu birinchi qismida 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bo'lsa, shu moddalarni bir guruh shaxslar bilan til biriktirib yoki ko'p miqdorda yoki takroran sodir etgan yoki mansab mavqeidan foydalangan holda sodir etilgan bo'lsa, unda 3 yildan 5 yilgacha. Bizda takror sodir etilganlar ancha munchadir?
bo'ladi, bor bu holatlari hozir raqamlarga ham to'xtalib o'tamiz va 3-chi qismi eng juda ko'p miqdorda aniqlangan taqdirda 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish ko'zda tutilgan. Mana hozir juda ko'p miqdorda deb qancha nazarda tutilyapti? U qanaqadir o'zini belgilangan miqdori bormi? Albatta, ba'zi hisoblash miqdori hozir 270 mingdan hisoblanadigan bo'lsa, bu 500 baravarga ko'paytirib, o'shandan yuqorisi bu juda ko'p miqdor hisoblanadi. Bu holatda mana 5 yildan 8 yilgacha, ya'ni aytdilar 30 ming dollarlik mahsulot ushlandi. Yo'qmasam 27 ming dollarlik mahsulot ushlandi. Bu shu mablag'idan ham hali ayriladi va 5 yildan 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi uni hali sud tomonidan belgilanadi, buni kutib turibdi. Bunday buni orqasidan tadbirkorlik qilib, menimcha daromad qilish tadbirkorga xos emas. Albatta, hozir siz shuni aytayapsiz-da, shu raqamlarni aytayapsiz va 1-dekabrdan bu faoliyat ruxsat berilmaydi deyapmiz. Lekin men mayli aynan qaysi hududligini, qaysi tumanligini aytmayman. O'zim yashaydigan mahallada masalan bilmayman, qaysi to'yxonada bo'ladimi yoki qaysidir xiyobonda bo'ladimi? Bir xil paytda 20:00 da salyut otiladi. Yozda ham, qishda ham bir xil paytda har kuni salyut otiladi. Buni qanday izohlash mumkin? Masalan, mana bugun aytaylik 21-dekabr. Bu salyut otilish to'xtagani yo'q masalan. Bu bo'yicha ham bordi, ham fuqarolik burchidan kelib chiqib murojaat qilishingiz kerak. Yo'q, tushunyapman, lekin qayerdan aynan otilayotganini bilmaysiz-da. Bilmaysiz, shu tegishli idoralarga yetkazib turish kerak. Mahallangiz aytishga o'zingizda jur'at topmayapsiz hozir. Sizga ko'rsatadigan aytishim mumkin. Yo'q, lekin bu bo'yicha mana hozir huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamkorlikda mana Ichki ishlar vazirligi bevosita mahallada Milliy gvardiya xodimlari bilan xizmat olib boryapti va Milliy gvardiya bevosita bog'larda, bozorlarda xizmat olib borish yuklatilgan. Xodim xizmat olib borayotgan paytida o'ziga yarasha shaxsiy tintuv qilingan paytda yo shu holatlarni aniqlagan paytda ularni javobgarlik masalasini ko'ryapmiz. Lekin bunga fuqarolarimiz bevosita yordam bermasa, o'zi ongli ravishda buni tushunib yetmasa, buni orqasidan oxirigacha yetib bo'lmaydi. Chunki bunga mahalla ham, ota-onalar ham bunga yordam berish kerak. Voyaga yetmagan o'zi qayerdan chiqdi bu to'yda ham mushak otish? Hozir mana yangi chaqaloq tug'ilsa, olib kelishadi, mushak otilyapti. To'y tugayapti, mushak otilyapti. Mana voyaga yetmaganlarimizni aytamiz. O'shalarni ham qiziqtiryapti-da, kattalarni o'zi mushak otib qiziqtiryapti. Ota-onalarning javobgarligi. Biz ko'r-ko'rona ularga ergashyapmiz. Bu ortiqcha xarajat, shuncha xarajatimiz kamlik qiladi va biz unga ham borib albatta muammo bitta muammo bordi. Masalan, shuni olib kelyapti, ya'ni mablag'ini tikib, shuni tavakkal qilib olib kelyapti. Demak, o'sha olib kelayotgan ishbilarmonda o'ziga nisbatan ishonch bor. Baribir shuni aholi oladi degan ishonch borligi uchun shu pulni tikib olib kiryapti. Talab borligi uchun. Ya'ni olib kiryapti deyapsiz-da, qayerdan olib kiryapti? Mana siz aytayapsiz, bojxona juda mustahkam qo'riqlanadi. Mana akamiz ham aytayaptilar, Odiljon aka ham aytayaptilar. Biz uni bekitayotganimiz yo'q. Hatto pashsha uchib kira olmaydi. Qayerdan? Qayerdan kiryapti? O'sha nimalarimiz aytayotdi. Bugun shu tadbirkorimiz bilan gaplashganimizda shunaqangi bekitib olib kiramizki deydi. Misol uchun joyini topib turib, cheleklarni ichiga xuddi suv u yoqdan bu yoqqa suv olib o'tayotgandek qilib ham olib o'tamiz. Mahsulotlar, o'sha pirotexnika mahsulotlarini kontrabanda yo'li bilan-da. Mana aytyapsiz-ku, o'sha sizlarning chegaralarda masalan, u yerda ham skaner apparati bormi? O'sha qo'ldagi har birta narsa tekshiriladimi? Belgilangan joylarda. Sizlar qanday tartibda tekshirasizlar? Mana bojxonani bilamiz qanday tekshirishni masalan. Sizlarda tekshiruv qanday ketadi? Yo, bizda chegarada oxirgi o'sha axborot texnologiyalari so'nggi rusumdagi signal beruvchi vosita va hokazolar odam harakatlanishini o'z vaqtida aniqlab beruvchi vositalar hozirgi paytda chegaramizda o'rnatilgan. Demak, noqonuniy o'tishga harakat qilgan shaxs chegaradan u o'z vaqtida o'sha bo'linmalardagi maxsus joylarga bu haqida signal keladi, u borib turib u buzuvchini, deylik, chegara buzuvchisi qo'lga olinadi. Uni deylik, uni ushlangandan keyin belgilangan tartibda ko'rikdan o'tkaziladi. Chelakda suvning ichida bo'lishi. Tushunyapman savolingizni. Bitta misol aytaman. Buni transchegaraviy, demak, soylar yoki daryolar bor. Bitta misol, bitta holatda aytaman. Demak, suvga oqizib olib o'tishga urinishlar bo'lgan, masalan-da.
yaxshilab uni o'rab, ya'ni suvga oqizib olib o'tishga urinishlar bo'lgan, ochig'ini aytish kerak. Shu nuqtai nazardan aytmoqchiman, mayli bu yo'nalishda ish ketyapti. Aslida muammo ichkarida o'zimizda, ya'ni ular olib kiryaptimi? Ularda ishonch bor. Bozorda shunga talab bor. Talab, ularda ishonch bor. Demak, ularni tegirmoniga suv quyayotgan, ularning biznesini qo'shtirnoq ichida yuritayotgan aslida siz u biz ekanmizda, o'zimizda. Yana bitta bizga bugun kecha, shu kecha kunizda halol berayotgan bitta omil inobatkorlik, ilgari pirotexnika vositalarini yashirin sotish ko'chani tilda aytsak, tochkalari bo'lgan. Ya'ni o'sha bilishgan qayerlardir panada ko'zdan pana yo xilvat joyda sotiladi. Hozir endi ko'zdan pana xilvat joyiga hojat yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zlarini bir kunlik adnarazibiy deymiz, sahifasini, kanalini ochyapti, olib kelgan o'sha qaysidir yo'llar bilan olib kelgan pirotexnika vositasini reklama qilyapti. Bir talay Instagramda bor, bir kun ochiladi, bir kun ichida 100 ta 200 ta o'ziga obunachini yig'adi, mahsulotini mijoz topib pullagandan keyin bu yopiladi, ertasi kuni boshqa sahifani ochadi. Ataylab e'tibor tortmaslik uchun imloviy xatolar bilan yozadi. Masalan, pirotexnika emas, pirotexnika deb yozadi, yoki yangi 2022 yil deb yozadi, yoki salyutma salyut deb yozadida, mana shunaqa yo'llar bilan amallab mijoz topib o'zidan is qoldirmaslik uchun ertasiga bu yopiladi, boshqa sahifani ochib mana shu ochig'ini aytish kerak. Sizlar buni qanday aniqlayapsizlar? Albatta bu sekin endi xaridor bo'lib muloqotga kirishadi tezkor xodimlarimiz, bu sekin xaridor bo'lib muloqotga kirishib shu yo'llar bilan ham bularga kanalga oborilyapti. Men ishonch bilan aytaman Nilufar opa, masalan o'zgarish bor, ijobiy tomonga pessimist bo'lmasligimiz kerak. Masalan o'tgan yili bitta bojxonani o'zi 7,5 million donadan ortiq pirotexnika vositalarini to'xtatib qolgan, bu yil 5 million dona deyapmiz. O'tgan yil 245 ta holat bo'lgan bo'lsa, bu yil 180 ta holat. Sekin-sekin kamayapti. Xayriyat kamayapti, lekin bu xotirjamlikka berilishimizga sabab bo'lmaydi. Men o'ylaymanki, mana shu hukumatimiz Vazirlar Mahkamasi tomonidan shu yil 1 dekabrda qabul qilingan qarori natijasini mana ko'ramiz keyingi yilda, yana ham aniqroq, yana ham samarali tarzda buni natijasini ko'ramiz, kamayadi. Faqat yana bitta gap, o'sha oxirgi xulosaviy fikrim shuki, birgalikda kurashmasak oldini olib bo'lmaydi. Birgalikda kurashmasak, ya'ni kimnidir sotayotganini bildikmi, bu haqda xabar beraylik. Nega uyalamiz? Nega tortinamiz? Yo'q, sen menga tegma, men senga tegma qabilida ish tutishan biz zararimizga ishlayapti-da. Lekin o'ylab ko'raylik, qayerdadir shuni sotayotganini bilgan odam ko'z yumib o'tib ketsa, xabar bergan odam, xabar bergan odamning shaxsi sir saqlanadimi? Birinchi savol shu. Xalq shunga kafolatlangan bo'lish kerak-da. Albatta, murojaatlar anonimligi suvsiz kafolatlanadi. Meni sudraydi, chaqirtiradi. Axir oqibat o'sha shaxs biladi kimligimni degan xavotir bor odamlarda. Murojaatlarning anonimligi 100% kafolatlanadi. Masalan, birgina bojxonaning o'zida 1108 qisqa raqamli ishonch telefoni bor. Og'zaki aytgani ham inobatga olinadi, albatta yozma ravishda qilib berish kerak. Og'zaki aytgani ham inobatga olinadi va shu holat borib tekshiriladi. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, aynan pirotexnika mavzusida marhamat, 1108 qisqa raqamli ishonch telefoni bor, kechagi kunduz murojaat qilish mumkin va so'zsiz o'sha bo'ladi. Masalan, bizga Telegramda yoki Facebookda oddiy sabshena tarzida ham qoldiriladi bunaqa ma'lumotlar. Biz darhol tezkor xodimlarga beramiz. Qaytanga biz xursand bo'lamiz bunaqa o'sha ma'lumotlar kelsa va qaysidir shu qonun buzilish holatini oldini olishga shu bitta berilgan ma'lumot xizmat qilsa, biz bundan xursand bo'lamiz. Qo'shimchalaringiz bor-da, adashmasam? Albatta, to'g'ri ta'kidlab o'tilib husniki, har bir holatga o'zi alohida yondashish kerak. Avvalambor hozirgi o'sha pirotexnik vositalarni deylik sotib olish, sotish bu avvalambor biz sizda mavjud bo'lgan loqaydlik. Menda shunaqa holat bo'lmasligi bo'lmaydi degan tushunchamiz afsuski bor. Deylik u yoki buni farzandi yoki boshqa bir yaqin qarindosh qanaqadir talofat ko'rsa, ha uningga talofat ko'rdi-yu, lekin meni farzandim yoki yaqin qarindoshim unaqa narsa bo'lmaydi degan illatda agar biz o'zimizni ichimizdan chiqarsak, shunda kattalarimiz, ota-onalarimiz bizga shu qatorida o'zimiz farzandlarimizga ozgina bo'lsa ham tushuntirish ishlarini olib borsak, o'sha berayotgan u yoki bu yo'nalishdagi ajratayotgan ma'lum bir miqdordagi summalarimizni ishlatish tartibini o'rgatsak, nimalarga deylik sarflashini tushuntirib bersak, men o'ylaymanki farzandlarimiz bu ish bilan shug'ullanadi. Hozirgi paytda hozir Husayn aka boya ko'rsatuv avvalida to'g'ri gapirib o'tdi. Endi targ'ibot va tashviqot ishlarini faqatgina xalqimiz orasida emas, o'sha tadbirkorlarimiz orasida ham ko'proq jo'yaliroq qilib o'tkazsak, deylik o'sha tadbirkorlarimiz boya mana diniy yo'nalish bo'yicha ham o'tkazishimiz kerak degan tushunchani berishdi. To'g'ri, har bir odam shunga bir yoqadan bosh chiqarib deylik
ushbu masalaga o'zini fikrini bildirsa, tadbirkor shuni noto'g'ri ekanligini tushuntirib bera olsak, men o'ylaymanki, bu narsani oldini olishga bo'lgan qadamimizdan katta shu bo'ladi. Hozir bizda Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan tayyorlangan bir lavha bor. Mana shu lavhani birgalikda tomosha qilib, keyin ko'rsatuvni davom ettiramiz. Xadimay yurtimizga yangi yil kirib keladi. Yangi yil yaqinlashgan sayin esa pirotexnika vositalarining noqonuniy muomalasi avj olayotgani hech kimga sir emas. Bunday sharoitda davlat bojxona xizmati organlari zimmasidagi mas'uliyat ham yanada ortadi. Sirtdan qaraganda pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurash yangi yil arafasida kuchaytirilgandek tuyulishi mumkin, lekin bu illatga qarshi kurash yil bo'yi davom etadi. Chunki qish g'amini yozda ye naqlini qo'shtirnoq ichida qo'llashga urinayotgan soxta tadbirkorlar pirotexnika vositalari avvaldan olib kirib g'amlab qo'yishga urinishgan ham bor gap. Toshkent shahar bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan 14-chi, 24-chi va 30-chi noyabr kunlari aniqlangan qonun buzilishi holatlarida 1 million donadan ziyod pirotexnika vositalari qonun buzarlardan olib qo'yildi. Siz ko'rib turgan mana bu pirotexnika vositalari bojxona xodimlari tomonidan aniqlangan bir nechta qonun buzarlik holatlarida emas, aksincha bittagina holatda to'xtatib qolingan salyutlar hisoblanadi. Umumiy hisobda hozir bu yerda siz va biz 1000 donadan ziyod salyutlarni ko'rib turibmiz va ularning umumiy qiymati salkam 201 million so'mni tashkil qiladi. Qolaversa aylanma yo'llar orqali ularni poytaxtgacha keltirish jarayonida soxta tadbirkorlar transport xarajatlari uchun ham yaxshigina pul tikishgan. Joriy yilning 3-dekabr kuni fosh qilingan mazkur holatda qonunbuzar shaxs aylanma yo'llar orqali olib kirilgan pirotexnika vositalarini yuk mashinasiga ortilgan mevalar orasiga yashirgan. Mana bu petardalarni shunchaki paqildoq deyishga odatlanib qolganmiz. Bir qarashda beziyondek tuyulsa-da, bu matoh bolajonlarimiz qo'liga tushib qolsa, ularning sog'ligi uchun jiddiy xavf tug'dirishi aniq. Afsuski, bu kabi holatlar faqatgina Toshkent shahrida kuzatilayotgani yo'q. Joriy yilning 29 noyabr kuni Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi G'ishtko'prik chegara bojxona postidan piyoda ravishda kirib kelgan qo'shni davlat fuqarosi 562 dona pirotexnika vositalarini olib kirishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasi ortidan har yili dunyo bo'ylab minglab yong'inlar sodir bo'ladi. Qanchadan qancha insonlar kuyish jarohatini oladi va hattoki vafot etayotganlar ham kam emas. ₺15000 sotaman. Puling bor? Uying qayerda? Uyim nazarda. Uyingni olib kela olasan pulni? Ha. Adam beradimi? Beradi. Adayda nima deb olasan pulni? Anda pul berdim, bulchka olishga berdim, maktabga. Hali ongi tafakkuri to'la shakllanmagan bolalarda pirotexnikaga qiziqish, moyillik bo'lishi tabiiy, lekin uning zararli oqibatlari haqida yotig'i bilan tushuntirilsa, bolalarni bu yo'ldan qaytarish mumkin, ammo kattalarchi? Farg'ona viloyati bojxonachilari tomonidan xulq muhofaza qiluvchi boshqa idoralar bilan hamkorlikda Farg'ona tumanidagi xonadonlardan biri belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda bu yerda muqaddam bojxona nazoratini chetlab aylanma yo'llar orqali olib kirilgan xorijda ishlab chiqarilgan bojxona rasmiylashtiruvdan o'tganligini tasdiqlovchi bironta ham hujjatlari bo'lmagan ikki turdagi 168 dona salyutlar saqlanayotganligi aniqlandi. Ularning umumiy qiymati esa 96 million so'm. Essiz shuncha mablag'. Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda Uzun tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida esa afsuski maktab o'quvchisi 14 ming dona pirotexnika vositalarini sotishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Aslida bu juda ham og'riqli holat. Pirotexnika vositalarining zararli oqibatlari haqida yoshlar orasida targ'ibotning samarali va ta'sirchan usullari qo'llanilmayotganidan dalolatdir. O'qisan, ishlasan. Qayerda? Maktabda. Afsusdan bu ishni qo'sh qaytaribman, men noqonuniy bildim. Qaytarmaydi boshqa. Pushaymonman. Shuningdek, mazkur viloyatda fuqaro Safar Ahmedov 6483 dona, fuqaro Abduxaliqov esa 16500 dona pirotexnika vositalarini sotmoqchi bo'lgan vaqtida to'xtatib qolindi. Qashqadaryo viloyat bojxona boshqarmasining tezkor tuzilmalari tomonidan xulq muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda oldindan olingan tezkor ma'lumot asosida Qarshi shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro Ahmedov 6000 dona pirotexnika vositalarini qonunga zid ravishda sotmoqchi bo'lgan vaqtida to'xtatib qolindi. Shuningdek, uning uyida ham kelgusida sotish maqsadida 7200 dona pirotexnika vositalari noqonuniy saqlanayotganligi fosh bo'ldi.
Bu kabi holat viloyatning Chiroqchi tumanida ham kuzatildi. Ko'kdala qishlog'ida fuqaro Abdurashidovning xonadonida uning jiyaniga tegishli 18 ming dona pirotexnika vositalari saqlanayotganligi aniqlandi. Ularning umumiy qiymati salkam 11 million so'mni tashkil qilmoqda. Xorazm viloyatida esa bojxonachilar ikkita holatda salkam 19 million so'mlik 17 ming dona pirotexnika vositalarini sotishga uringan shaxslarni to'xtatib qolishdi. Mazkur holatlarda olib qo'yilgan va so'zsiz yo'q qilinadigan pirotexnika vositalarining umumiy qiymati salkam 2.4 milliard so'mni tashkil qilmoqda. Pirotexnika vositalari asosan chetdan valyuta evaziga keltirilayotganini inobatga olsak, demak, 225 ming AQSh dollari qiymatidagi valyuta havoga sovrildi deyish mumkin. Vaholanki bu mablag'ni tadbirkorlikning halol va xayrli yo'llariga sarflash mumkin edi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari va surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Mana hozir lavhani tomosha qildik. Bu hammasi yaqinda bo'layotgan 1-dekabrdan keyingi, ba'zilar 1-dekabrdan keyingi ma'lumotlar, to'g'rimi? Studiyamizga o'rnatilgan telefonga ham mana savollar kelib tushdi. Aynida mana shu savollarga ham javob bersak, bu yerda fuqarolarimiz manzili va telefon raqamini ham ko'rsatyapti. Demak, har kim o'ziga tegishli savolga javob beradigan umiddaman. Mirzayev Akromjon Andijon viloyatidan so'rayaptilar. Har yili bayram oldi pirotexnika vositalariga qarshi kurashib, teleko'rsatuv, tekshiruvlar va radio eshitirishlar olib borilishadi. Mas'ul xodimlar kelishadi, lekin natija yo'q. Bozorlarda sotilyapti. Bolalarning qo'llarida doim ko'ryapmiz. Bunga sabab nima deb so'ralyapti? Yana o'sha biz ko'rsatuv boshida aytdik, demak, o'sha noqonuniy yo'llar bilan olib kirilayotgani bunga sabab. Samarqand viloyatidan Muzaffarov Nuriddin. Musodara qilingan pirotexnika vositalarini nima qilishadi? Qanday yo'q qilishadi? Shuni ham ko'rsatib o'tishsa yaxshi bo'lardi. Yo'q qilindi deyiladi-yu, lekin bozorlarda sotilaveradi. U qayerdan keldi u holda? Albatta, bu savolingizga javob bitta jihat alohida e'tiborga olish kerak. Ushlab qolingan pirotexnika vositalarini yana bir karra aytaman, keyinchalik uni o'sha hudud muhofaza qiluvchi idoralar o'zlari tomonidan muomalaga chiqarib yuboriladi degan da'volarda asos yo'q, chunki buni ham mustahkam mexanizmlar ishlab chiqilgan. Masalan, ba'zida Nilufar opa biz ko'rsatuvlarga yoki tadbirlarga ko'rsatish uchun o'zimiz bilan 1-2 dona pirotexnika vositasi olardik. Buni ham olish uchun o'sha omborga murojaat qilib topshirish, qayta topshirish dalolatnomasini tuzib, rahbarimizga bildirgi yozib olib, yana olib topshiriladi. Ya'ni demoqchi bo'lganim, amalda bu kabi holatlar kuzatilmaydi. Ya'ni ushlab qolingan pirotexnika vositalari bususiz yo'q qilinadi va ularni qaysidir yo'llar bilan yana muomalaga kirib ketishida hech qanday asos yo'q. Yo'q qilinganini ham tasvirga olib ko'rsatdinglar. Juda ham to'g'ri gap aytdingiz. Mana bitta holati hozir mana dekabr oyida fosh qilingan pirotexnika vositalarini sud bo'lib hukm chiqib, o'sha yo'q qilish haqida qaror chiqqunigacha bo'lgan oraliq ma'lum bir vaqtni oladida. Masalan, o'sha aytib o'tdim sizga Buxoroda bo'lgan yillik holatni yo'q qilish tadbirini biz may oylarida efirda ko'rsatganmiz. Juda katta miqdorda, ya'ni adashmasam 2 tonna atrofida edi o'shanda pirotexnika vositalari. Bular birinchi suvga bo'ktirilib, ya'ni o'sha yong'inni o'chirish maxsus transportni chaqirtirib, u suvda birinchi bo'ktirib, keyin buldozer yanchib, butunlay foydalanishga yaroqsiz bo'lgandan keyin uni ko'mish hol jarayonlarini tasvirga olib ommaga ko'rsatganmiz. Ya'ni demoqchi bo'lganim, aynan yangilar arafasida bo'lmasa ham, yilni boshqa bir davrida bu pirotexnika vositalarini yo'q, mana hozir efirlarda ko'rsatilayotgan ushlab qolingan pirotexnika vositalarini yo'q qilish tadbirini biz albatta efirga ko'rsatamiz. Faqat u payt yangi yillar arafasi bo'lmasligi uchun ommani ko'proq e'tiborini tortmasligi mumkin. Lekin yana bir narsa borki, mana hozir bizning metrolarimizda ham masalan ekranlar o'rnatilgan, to'g'rimi? Metrodan foydalanuvchilarning ko'pligini inobatga olib, ehtimol mana shu lavhani metroda ham tezsiz aylantirish kerakdir. Bu taklifingiz albatta bugunoq borib kirishib, chunki haqiqatan o'zimiz ham o'yladik, mana ko'chalarda juda katta monitorlar bor yoki bo'lmasa metrolarda monitorlar bor. Bu bo'yicha ham albatta ishlab, agar o'sha axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligini bir jalb qilib, ularni ko'magida buni bir o'sha jamoat joylardagi katta monitorlarda ham bir targ'ibotini amalga oshirsak juda yaxshi bo'lardi. Har holda televizorda ko'rmagan, internetda o'qimaganlar, gazeta varaqlamaydiganlar hech bo'lmasa transportni foydasi shunda o'zimiz uchun mana bir taklif oldik, tashabbus oldik. Buni albatta shu 1-2 kun ichida joriy qilamiz. Yaxshi bo'lar edi. Samarqand viloyatidan buni savolini o'qidik. Demak, Toshkent viloyati Qibray tumani Shodlik mahalla fuqarolar yig'inidan Aqida Tillaboyeva. Bizning mahallamizda doimo pirotexnika vositalarini bolalar kechasi 22:00 dan keyin ishlatishadi. Kimga murojaat qilsak bo'ladi? Umuman tinchlik yo'q, hattoki yozda ham paqalatib yurishadi. Ular qayerdan yurtimizga olib kelmoqda?
Mana manzil aniq ko'rsatilgan. Sizda javob bormi? Majbur siz ruxsat bersangiz. Bu masalada hozir mana hududiy joylarda bizda profilaktika inspektorlarimiz bor. Yo'nalishlarda yuradigan patrul post xizmati xodimlarimiz bor. Bu hozir adreslarni to'liq hozir yozib olamiz. Ya'ni bu bo'yicha alohida shug'ullanamiz, bor o'zlarimiz uchrashamiz. Lekin joylardagi profilaktika inspektorlarga murojaat qilsalar, kim qatti borib jazo qarorligi ta'minlanadi, borib tushuntirishlar olib boriladi. Undan tashqari o'sha mahsulotlarni olib yo'q qilish choralari ko'riladi. Demak, bu Tillaboy va Aqida birinchi navbatda o'zlarini mahallalardagi o'sha uchastka noziriga uchrashishlari kerakmi? Profilaktika inspektoriga uchrashishlari kerak-a? Tushunarli. Siz bular bilan kimdir bog'lanadimi ko'rsatuvdan keyin? Ko'rsatuvdan keyin men tushunaman. Tushunarli. Muxtorjon Ergashev Andijon viloyatidan so'rayaptilar. Pirotexnika vositalarini sotuvga tadbirkorlar sotayotgan tadbirkorlarga 9-10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish kerak ekan, bu taklif beryaptilar. Demak, pirotexnika vositalarini sotayotgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar uzoqroq muddatga ozodlikdan mahrum qilinish kerak degan bir taklifni beryaptilar. Meni yana bir savol qiziqtiradiki, mana o'sha omborlarda qanchadir milliard so'mlik mol saqlanadi, keyingi yil uchun zaxira qilinadi deyapsiz-da, o'zi bir bu turgan joyda portlab ketmaydimi? Shunaqa holatlar bo'ladimi o'zi? Masalan, ombor bir ehtiyotsizlik orqasida bo'lishi mumkinmi shu narsa ham? Albatta, bu u soxta tadbirkorlarimiz qanday sharoitda u joylarda saqlayotganligiga bog'liq. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab kuzatib turibmiz. Boshqa davlatlarda pirotexnika olib ketayotgan mashina portlab ketganligi yoki bo'lmasam Xitoyda mana yaqinda pirotexnika ishlab chiqariladigan zavodda qanaqadir portlashlar bo'lganligi to'g'risida ma'lumotlar kelib turibdi. Albatta, bu yong'in xavfsizligiga javob bermaydigan, talabga javob bermaydigan joylarda bunday holatlar ehtimoli yuqori. Chunki baribir o'sha omborxona ham nimadir bilan isitilsa kerakdir. U yerda ham svet bordir, ba'zan o'sha to'qnashuv, qisqa to'qnashuvlar bo'lishi mumkindir, to'g'rimi? O'zi mana shu vositalarni shu paytgacha litsenziyasi bor va saqlagan tadbirkorlarning o'sha omborxonasi, aytaylik shu paytgacha. Endi bundan keyin ham baribir davlat tadbirlari uchun olib kiradiganlari bo'ladi-ku. U omborxonalar vaqti-vaqti bilan qanaqadir bir tekshiruvdan o'tkaziladimi? Bu joy albatta, bu komissiya tuzilgan bu bo'yicha shu saqlanadigan joylar shu xavfsizlik qoidalariga rioya etilishi bo'yicha to'liq ko'riladi. Shu signalizatsiya, tashvish signallari ulanganligi, shu yerda ishlaydigan xizmat qiladigan xodimlarni favqulodda holatda qanday choralar ko'rishligi hammasi bo'yicha yo'riqnoma o'tkaziladi, ko'rib tekshirib boriladi borasida. Tushunarli. Bundan da xavfli holat borda. Siz mayli endi omborni nazarda tutyapsiz, juda ham ko'p sodir bo'lmaydi. Siz aytayotgandek, u omborda uni yillab qolishi bundan da xavfli holat bor. Mana o'sha aytayapmiz-ku, tezkor tadbirlarda transport vositasiga ortilgan holatda olib ketilayotgan o'sha pirotexnika vositalarini tasvirlarini kuzatsangiz, dahshatga tushasiz. O'sha metan gaz baloni o'rnatilgan yengil Cobalt'ga, mana bitta holat aytaman, Cobalt'ga 213 ming donani ortayapti. Yukxonasiga ham, saloniga ham ortayapti. Shuni o'zi turgan bitgani juda katta xavf. Tasavvur qilyapsizmi? Ya'ni gaz balon portlab ketsa? Yo'q, pirotexnika portlasa, gaz balon yoki aksi. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, mana shu 3-4 so'm mablag' nahotki inson o'zini hayotini, mayli atrofdagilarni o'ylamasin, o'zini hayotini xavfga qo'yishga arziydimi degan og'riqli savol o'rtaga tushadida. Yana bitta jihat bor. Mana o'tgan Sirdaryoda bo'ldi, bir o'spirin bola ota-onasi qarovsiz qolgan paytda, o'sha qarovsiz qolgan paytda foydalangan. Bilasiz, boya aytdim, kontrafakt bo'lgani uchun ham xavfliligi nimada? Ot anaqa yoqadi, paqillamaydi, voy nega paqillamadi, borgan payt keyin sachrab ketadi. Yoki salyutlar bitta yo'nalishga qarab harakatlanish kerak bo'lgan, to'satdan yo'nalishini o'zgartiradi, uyni ichiga kirib sachraydi. Mana shunaqa holatda yuziga kelib sachragan yosh bola, 13 yoshli bola. Shoshilinch Toshkentga olib kelishgan, biz tasvirga olishga borganmiz. Ko'rsatuv tayyorlashda bir ta'sirchanlik oshirish uchun borganmiz. Endi kechirasiz-u, nafaqat o'zingiz farzandingiz, dushmaningiz farzandiga ham u holatni ravo ko'rmaysiz. O'sha gulday yuzli bolani yuzi bo'lib shunaqa ahvolga tushganki, endi o'ylab ko'ring. Shu bola mana dard holi bo'ladi, shifoxonadan ham chiqadi, lekin mana bu yuzdagi chandiq endi uni bir umr tark etmaydi. Har oynaga qaraganda esiga tushaveradi. Shu qilgan
qilg'iligi esiga tushuradi. Endi bu bolaniki qo'ying, o'sha bolasini yuziga har gal qaraganda ota-onani ichidan kechadigan istirobni o'ylab ko'ring. Shu uchun ham aytaman, pirotexnika vositasini lahzalik zavqi bir lahza davom etishi mumkin, lekin undan qoladigan o'sha qo'shtirnoq ichidagi oqibat, masalan, yuzidagi bitta chandiqni u o'zi bilan bir umr olib yurishga mahkum. Shu uchun aytayapmanki, pirotexnika vositalari o'yinchoq emas. Bugun undan foyda ko'raman deyotgan inson avvalo o'ziga savol berish kerak-da. Birinchidan o'zini xavfga qo'yapti. Ikkinchidan boshqalarni farzandini xavfga qo'yapti. Hech bo'lmasa o'ylab ko'rish kerak. Buni bab o'zini mahallasida sotadi. Aylanib, aylanib o'rgilib o'zini farzandi, o'zini qarindoshiga kelib qolsa nima bo'ladi? O'zini farzandi, mayli begonani o'ylamasin, qo'shnisini o'ylamasin. O'zini jigarlarini farzandlariga aylanib o'rgilib borib, oqibat bo'lsa shu insonni keyin bir umr vijdon azobi tark etadimi, yo'qmi degan bir savollar kishini o'ylantiradi. Maktablar oldida bir sotuv avjiga chiqib ketgan paytlar ham bo'ldi-da. Hozir shu narsaga barham berildimi? Yo'q, maktablarimiz oldida hali ham pista sotadiganlar, o'sha tagidan sotish holatlari uchrab turibdimi? Endi bu bo'yicha ichki hudud bo'yicha endi bu bo'yicha mana hozir gapirmoqchi edim. Mana bu 724 sonli qaror chiqqanda ekan, biz huquq muhofaza qiluvchi idoralar bilan qo'shma reja ishlab chiqildi, dastur ishlab chiqildi va shu qo'shma rejaga asosan ishchi guruhlar tuzildi. Har bir ishchi guruhi o'zini vazifalari belgilab berildi. Shu aynan targ'ibot, shu video materiallari bilan birga korxona tashkilotlarida, ta'lim muassasalarida, bozorlarda targ'ibot ishlarini o'tkazish, alohida shu siz aytganingizdek maktab oldida o'tirgan savdo qilayotgan yoki savdo qilayotganlar bilan borib turib, ular bilan gaplashib, ulardan kim qanday nima qatta sotish bo'yicha tushuntirishlari olib borish bo'yicha ishlar keng ko'lamda ketyapti. Endi shu tadbirlar davomida mana hozirga ozgina qisqa to'xtalib o'tishim mumkin. Mana shu tuzilgan ishchi guruhlar davomida 1541 ta holat aniqlandi. Shu huzurlardan 3,5 milliard 421 million so'mlik pirotexnika mahsulotlari olindi. Bular o'sha paqildoqlarmi yo umumiy? Umumiy. Shuni ichida o'sha paqildoqi ham bor, saluti ham bor. O'sha aytganingizdek maktab oldida sotayotgan yosh katta onaxonlar, boshqa anaqalarimiz ham shunga yo'l qo'yishyapti. Shuna holatlar o'shab turibdi. Mana kuni kecha hozirgi mavzuga to'xtalaman. Mana shu suhbatlashasizlarmi shular bilan? Shuni xavfliligini bilasizmi? Birovni masalan ko'zsiz qilib qo'yishi mumkin, kimnidir o'ldirishi mumkin deb so'raganmiz. O'zi umuman ko'rganmi shu oqibatlarini, nimaga olib kelishini ko'rganmi shular? Tanishmi shu holat bilan? Endi bu suhbat davomida bilmadim, bilmagan ekanman. Xuddi shunaqa. Yo'q, mana o'zi bitta kelib qoluvdi shu narsani, shu sotib yuboraman. Maniki emas, birov iltimos qiluvdi. Shunaqami? Shunaqa, shu mavzuga kelib to'xtadim. Buni boshqa tarafini iqtisodiy tomondan men zararlarini aytadigan bo'lsam, Nilufar opa, mana hozir 30 milliard, 20 milliard haqida gap ketyapti. Bu bitta ma'lum bir hududlardagi katta miqdordagi pullar. Bular iqtisodiyot tilida aylanma mablag'lar deyiladi. Tadbirkorni bu qoni, ya'ni tadbirkorni yoki o'sha iqtisodiyot ishtirokchisini busiz hech narsa qila olmaydigan bir instrument o'sha aylanma mablag'lari. Endi shu aylanma mablag'laridan ayrilganidan keyin bu tadbirkor yil davomida bu bilan shug'ullanmaydi. Qarzda bir ishini oladi, shu sezon kelgan paytda bir urib olay deydi. Endi shu puli yo'q uni. Endi kim bo'ladi? Kimga zarar? Shuncha narsa bu mustur bo'lib yoqiladi. Shuncha summa pul. Endi buni iqtisodiyotga keltiradigan zarar, agar shu tadbirkor shuncha pul mablag'ini boshqa yo'nalishda ishlatganda edi, qancha ishchi o'rinlari yaratgan bo'lardi. Muxtor aka, bizda yana reklama va siz bilan yana reklamadan so'ng gaplashamiz. Demak, biz yana efirdamiz. O'zbekiston telekanalida munozara maydoni teleloyihasining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Muxtor aka, mana bilamizki, ba'zi bir tadbirkorlarimiz birinchi marta aytaylik, endi kimdandir eshitgan bo'lishi mumkin shu juda foydali biznes ekanligini va juda katta bir nimaga borib turib, risk deymiz-ku. Shunga borib turib, juda katta miqdorda qarz olib, shu biznesga tikkan bo'lishi ham mumkin-da. Mana endi 1-dekabrdan to'xtatildi bu. Bu faoliyat to'xtatildi.
Endi u nima bo'ladi? Endi o'zi aslini olib qaraganda mana hamkasblarimiz ham aytishdi, ya'ni u qonuniy ishlayotgan o'zi sanoqligini firmalar bo'lgan shu paytgacha. O'sha 1-dekabrda to'xtagan. Adashmasam bitta bo'lgan-a? Yuridik. İkide yuridik şahs bo'lgan. İkide yuridik şahs bo'lgan. Şu aynan pirotexnika vositalarini sotishga litsenziyasi bor. Rasmiy shug'ullanadigan o'zi deyarli hech kim yo'q. Lekin o'sha hammasi noqonuniy bo'lganidan keyin shuncha avvalambor xalqqa nima millat vakillarimizni riskga qo'yib hayotini. U yoshlarimizni boshqa u ikkinchi tarafi o'zini riskga qo'yib hozir mana buni aytayotdilar o'zini mashinasida buni kam-kam miqdorda tashiydi-da. Bizni ani kuota furada tashiydiganlari kam. U ani Yaponiyani aytadiku kamikadze deydi. O'zini o'zi o'ldirish bilan barobar. Ya'ni iqtisodiy tarafda o'zini o'zini riskga qo'yish, ya'ni uni aylanma mablag'laridan ayrilishi. Hozir mana shu boyiga aytgan qo'shtirnoq ostidagi tadbirkorimiz bilan gaplashganimizda aytayapti. Anu huquqni muhofaza qiluvchi organlar kelib bosurib o'zimni ham yuragimni mazasi bo'lmay qolgan o'sha paytda. Pul shirinlik qilib qilardim, kelardi, bosardi, shtrafga tortardi. Butun oilamni tinchi buzilgan, mahallamizni tinchi buzilgan. Keyingi yil yana shu ishni qilishga nima deydi, o'zimni nafsimni tiya olmas edim deb aytayapti-da. I buni oxirida aytayotki, o'sha bor necha yillar davomida to'plagan pulimni baribir hammasini shtraflarga yo'q qilish va musodaraga ketdi. O'shandan menga bir sim pul yuqgani yo'q. Qaytanga qancha odamlar men ko'p muammolarim bo'lganda o'ylab qolaman ichimdanki, o'sha qarg'ish olganlarimni nimasi uryapti deb o'ylab qolaman deydi. Ya'ni aylanma mablag'laridagi o'sha ayrilishi buni o'sha iqtisodiy tomondan, ya'ni biznes tomondan olib qaraganda uni o'sha iqtisodiy o'limiga olib keladi. Ya'ni u biznesmenni qo'shtirmoq ostidagi aylanma mablag'i yo'q, u hech kim emas uje. Shu nuqtai nazardan ham buni asoratlarini oldindan o'ylab, boyiga aytganimizdek avvalambor baribir buni vijdon oldida javobgarlik, fuqarolik oldidagi javobgarlik. Boya mana hamsuhbatimiz aytganlaridek, ertaga kim kafolat bera oladi o'zini bolasiga shuni urmasligiga? Xalqimizda bir gap bor, yomonni kasri 7 ta avlodiga uradi deydi. Hali o'zim o'zi o'tib ketganidan keyin bolalariga urishi bor. Bolalarini bolalariga bu qarg'ish, misol uchun boya aytganimizda o'sha mahalladoshimizni hozir jag'i yo'q. Butun umr o'sha hech kim unga qizini ham bermadi u yigitga. Shunaqa nogiron, majruh odam hozir 50 ga chiqdi. Tushunarli, hozir mana ko'rsatuv boshidan buyon mana shu narsani zararlari haqida gapiryapmizda. Husan aka, o'sha bojxona tomonidan olib borilayotgan ishlar va uning samarasi nisbatan kamaygani bo'yicha statistikani ma'lum qildilar. Lekin bizda mana ichki ishlar, Milliy gvardiya, ehtimol chegara qo'shinlarida ham o'ziga yarasha statistikasi bordir, qilinayotgan ishlar samara berayotganligi va haqiqatda kamayishga erishayotganligimiz to'g'risida bormi shunaqa statistika? Chunki ha deb biz agar mana bunaqa gapiradigan bo'lsak, odamlarni vahimaga ham solib qo'yishimiz mumkin-da. Biz raqamlarni taqdim etishimiz kerak. Ilgari bunday edi, anchadan keyin mana bu holatga keldik deb xotirjamlik uchun ham. Bormi shunday raqamlarimiz? Mana Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlari tomonidan endi faqat Milliy gvardiya to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsak, hozirgi kunga kelib 650 dan ortiq holat aniqlangan bo'lsa, o'tgan yili shu davriga 800 dan ortiq holatlar aniqlangan. Bu albatta bu targ'ibotning samarasi. Ikkinchi masalasi miqdoriga keladigan bo'lsak, mana 1 million 330 ming dona pirotexnika holatlari bo'lsa, 380 million so'mlik bo'ladigan bo'lsa, o'tgan yili bu 500-600 million so'mlik atrofida bo'lgan. Bu faqatgina Milliy gvardiya xodimlari tomonidan aniqlangan holatlar. Albatta, boshqa xizmat xodimlari tomonidan ham aniqlangan holatlarni tahlil qilib borganimizda bu sekin-sekin tushib borayotganligini kuzatilyapti. Bizda boya Husan aka ham to'g'ri aytdilar, suhbatdoshimiz ham to'g'ri aytyapti. Yil sayin ko'rilayotgan chora natijalar shu raqamlarga taqilgan paytda shuni ko'rsatdiki, bu yo'nalishdagi buzg'unchi g'oyalar yil sayin kamayib boradi. Bizlar ham chegara qo'shinlari, davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tomonidan olib borayotgan hamkorlikdagi tadbirlar natijasi ko'rimi? Bizlar ham tahlil natijalarini ko'rsatib o'tirdik. 2020 yilga nisbatan bu yilgi hisobda
7.5 barabarga tushib ketgan. Ya'ni 2020-yilda deylik 130 dan ortiq 130 mingdan ortiq shu pirotexnik vositalar ushlangansi bu 130 ta holat deylik. Bu yilgisida 18 ta holatda bu voqealar ro'y berdi. Bu boya ta'kidlab o'tishgandek olib borilayotgan targ'ibot hamda o'sha mustahkamlash yo'lidagi tashviqot ishlarimiz natijasi deb bilaman. Sizda ham bor raqamlar? Bu bo'yicha mana har yili mana shu pirotexnika savdosini noqonuniy oldini olish bo'yicha har yili idoralararo o'sha reja tuzilganda shu aniqlanayotgan holatlar o'tgan yili shu holatga oladigan bo'lsa 2000 dan oshib bo'lgan bo'lsa, hozir bu aytganimdek 1.5 mingtaga tushdi. Endi shu targ'ibotlar, tushuntirish ishlari o'tkazilishi, borib ko'rsatib o'tkazilayotgan hammasi anaqa hamkorlikdagi tadbirlarimiz, reydlarimiz natijasida kamayib borish kuzatilyapti. Bu albatta yaxshi. Masala bor, juda og'riqli masala bor. Mana shu yerda o'tilgan huquq muhofaza qiluvchi idoralar qanchalik birgalikda targ'ibot qilmaylik, qanchalik tezkor tadbirlar olib bormaylik, shu yo'nalishdagi ishlarimizni bir lahzada xuddi suv bilan yuvib ketganday ta'sir qiladigan omil bor. Bitta misol aytaman. Ijtimoiy tarmoqlarda bugun yoshlarni ichida qaysidir ma'noda mashhur bo'lgan ko'plab shaxslar bor. Men san'atkorlar demayman yoki bir qo'shiqchilar demayman. Umuman mashhurlar bor. Ular balki san'atkor deb topilmas, haqiqatda balki ular haqiqiy ijodkor emasdir, lekin ular mashhur. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ularni millionlab obunachisi, podpischiklari bordi. Afsuski, mana o'tgan yilam yangi yilda kuzatdik. Nafaqat yangi yilda, yil davomida ular o'zini hashamatli hayotini ijtimoiy tarmoqlarda ko'z-ko'z qiladi. Masalan, qanaqadir tug'ilgan kunlarda yo bayramlarda, ayniqsa mana 31 dekabrda qaysi mashhur qanaqa salyutdan foydalanganini ko'rdingiz. Tushunyapsizmi? Biz bu yerda qanchalik targ'ibot qilmaylik, demak o'sha ularni 1 million obunachisining ichidan hech bo'lmasa 100 mingtasi deydida qiziqib taqlid qiladi. Taqlid degan narsa hamma targ'ibotimizga zararliga ishlaydida. Targ'ibotimizni shu nuqta. Demak mana shu taniqli o'sha taniqli shaxslar bilan ishlash kerak. O'shalarni javobgar qilish kerak. Shu masala bor. O'shalarni chaqirib ular bilan ishlash kerak. Bu misol uchun Nilufar opa mana Husan aka, bu bizga ochiq ashyoviy dalil emasmi? Reklama qilib beryapti-da, reklama demak qilib beryapti. O'z umuman aytganda Nilufar opa, misol uchun mana agar telefonda shuni ko'radigan bo'lsa, ma'lum shaxs, ma'lum jinoyatni qiladigan bo'lsa, bu tayyor bir murojaat sifatida qarash kerak bunga. Ashyoviy dalil emasmi bu, Husan aka? Xuddi shunday, bu narsa bo'yicha ham ishlar olib boriladi, har doim tezkor xodimlar tomonidan. Demoqchi bo'lganim, mana shu narsa ham bizning zararimizga ishlaydi. Masalan, u o'zi otmayotgan bo'lishi mumkin, kimnidir otayotganini tasvirga olib. Ehtimol reklama qilib berayotgan bo'lishi ham mumkin. Shu nuqtai nazardan aytyapmanki, mana shu narsa, ya'ni biz endi boyadan beri aytyapman, kreativ, boshqacha yondashuvlar, endi ko'proq o'sha yoshlar kimga ergashayotgan bo'lsa, o'sha mashhur insonlardan ham foydalanish kerak. Texnika vositalariga qarshi targ'ibot olib borishda ulardan ham foydalanish kerak. Buni ham endi ko'rsatuvda bir hozir fikr sifatida o'rtaga tashladim. Mani savolim bor edi. Endi bu munozara maydoni mana agar ruxsat bersangiz. Yo'q, bemalol. Hozir mana ko'rsatuvda Husan aka ko'rsatdingiz juda katta miqdorda ushlanganini. Bu ushlangan qaysi, bu postda ushlanganmi yoki ko'chada ketayotganda ushlanganmi? Qayerda ushlangan bular? Bular masalan hozir shu bu yerda endi ko'proq biz yig'dik. Ko'pisi ochig'ini aytaman, yana bir kere o'sha chegaradosh hududlarda harakatlanayotgan paytida avvaldan tezkor xodimlarimiz mana chegara harbiy xizmatchilar bular avvaldan kuzatuvga olishadida. U ya'ni o'sha jinoyat joyida ushlash maqsadida kuzatuvga olingan holatda keyin masalan uni kim sotib olmoqchi, xaridori kim? Shu nuqtagacha kuzatib borilib, keyin ushlangan holatda. Demak bu anu demak chegaradan qo'yib bergansizlar. Chegaradosh hududlarda tezkor tadbirni mantiqan yakuniga yetkazish, ya'ni u qaysi nuqtaga boradi, uni kim xarid qiladi degan ma'noda mana shu tez orqali qayerga tarqalishini bilish uchun informatsiya yig'ish uchun u qayerdan kirib kelganini ham aytadimi? Albatta, buni hammasi surishtiruv jarayonlarida hammasini muhokama qildi. Qayerdan kirib kelgan ular? Yuqorida ko'rsatuv avvalida ham aytdim, bizda o'sha vodiyda eng asosiy Farg'ona viloyatida deb. Keyin bu yerda hozir respublika bo'yicha ma'lumotlar berildi, o'sha Qashqadaryodan, Surxondaryodan olingan ma'lumotlarga ko'ra degan so'zlar ketdi, ishlatildi. Demak, bu chegaradosh hududlarda olib o'tishga urinishlar ko'zga tashlanyapti. Biz buni boshida aytdim, yashirmoqchi emasmiz, bu holat bor. O'sha xuddi shu gapda, ya'ni targ'ibotimiz chegaradosh mahallalarda ham ko'proq borishimiz kerak. Chegaradosh hududlarda xonadonlarda sodir bo'ladi. Mana shu yerda lavhalarda ko'rsatdik. Xonadonlaridan
fuqarolar o'sha noqonuniy yo'l bilan olib kirishga uringan shaxslarning mollarini saqlab turishlari uchun ma'lum bir daromad evaziga xonadonidan joy berib turgan holatlar bo'ladi. Keyin bu palonchiniki edi, bu maniki emas edi, yo'q, turib tursin degan edi, ichida nima borligini bilmagan edim kabi fikrlarni ham bildirishadi. O'zini oqlash ma'nosida. Shu nuqtai nazardan yana bir kalla aytaman, Nilufar opa, biz muammoni bekitmoqchi emasmiz, muammodan qochmoqchi ham emasmiz. Bizi taklifimiz, bizni ilgari surayotgan fikr shuki, o'zimiz avvalo islohotni boshlaylik, ya'ni shu o'zimiz xarid qilmaylik, shunda shunga pul tutgan inson tabiiy ravishda kuyadi, tabiiy ravishda kasodga uchraydi. Shu uchun biz qanchalik o'sha nazorat kuchaytirmaylik, baribir ichkarida talab bor ekan, u holda bu muammoni oldini olish murakkab kechadi. Bugungi ko'rsatuvdan shunday bir xulosa, mana o'zim shaxsan shunaqa bir xulosa qildimki, odatda bizda o'sha paqildoqlar ham, o'sha salyutlar ham yaxshi kundan darak beruvchi bir vosita sifatida biz undan foydalanar ekanmiz. Lekin uning oqibatlari doim ham yaxshilik bilan yakun topmas ekan. Undan ko'ra bayramni tinchgina oila davrasida, qarindosh urug' davrasida o'yin kulgi bilan o'tkazish ma'qul emasmi-kan degan bir xulosaga kelyapman. O'sha salyut otildi, nima-yu? Otilmadi nima? O'sha baqildoqning paq-paqlagan ovozini eshitmasangiz ham bayram bayramdek tatiydi-ku insonga. Asosiysi sog'ligingiz o'zingiz ta'minlagan bo'lasiz. Bu O'zbekiston telekanalida munozara maydoni loyihasining navbatdagi soni edi. Sizlarning barchangizga minnatdorlik bildiraman. Ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun xayr salomat bo'ling.